Assalomu alaykum hammaga. IDS mavzulashtirilgan testlar to'plami geometriya qismining ikkinchi mavzusini hozir ishlab chiqamiz. Parallel to'g'ri chiziqlarda burchaklar. Demak, birinchi misol. A va B demak to'g'ri chiziqlar o'sha parallel bo'lsa, bizda x ta qiymatini so'ralyapti. Demak, bu ikkalasi hozir ichki almashinuvchi burchaklar hisoblanadi va ikkalasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Ya'ni x plus 20 teng 3x minus 20. Xo'p, x ni bir tomonga ayirsak 2x teng 40, x teng 20 bo'lib qolar ekan. Demak, B variantda bizga berilgan. Ikkinchi misolga o'tamiz. Demak, beta bilan alfani ayirmasi so'ralyapti. Xo'p, yig'indisi 180 ga teng bo'lardi. Endi ayirmasi. Demak, 48 bo'lsa bu ham 48, ichki almashinuvchi. 48 ni qo'shnisi 180 bo'lishi uchun necha bo'ladi? 132 bo'ladi. 132. Endi shuni ayirmasini so'ragan bizdan 132 dan ayirib qo'yamiz 48 ni. Xo'p, bu demak 84 bo'ladi. 84 B variantda berilgan. Uchinchi misol. Xo'p, bizdan alfa 1 va alfa 2 demak parallel. Beta 1 va beta 2 ham parallel bo'lsa, demak x qiymati so'ralyapti. Mana bunda davom ettiramiz buni. Mana shuni davom ettirdik. Demak, bunisini ham davom ettirsak. Mana shuni davom ettirdik. Demak, natijada 3x minus 10 bilan bularni ham davom ettirib qo'yamiz. Xo'p, natijada 3x minus 10 bilan mana bu ham 3x minus 10 bo'lib qoladi. 3x minus 10. Bu bilan bu bir xil. Parallelligidan bu ham bir xil. Ikkalasini qo'shsak 180 chiqishi kerak ekan. Demak, 3x minus 10 ga qo'shsam 2x minus 10 da teng 180 chiqishi kerak. Xo'p, 5x teng 200 bo'lib qoladi. Ikkita 10 ni bir tomonga qo'shsak, x teng 40 gradus bo'ladi. Bu C variantda bizga berilgan. Keyingi misolga o'tamiz. Ikki parallel to'g'ri chiziqni uchinchi to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan ichki bir tomonli burchaklar ayirmasi 80. Xo'p, bu burchaklardan kichigini toping deyiladi. Demak, ichki bir tomonli burchaklar deganda qanday burchaklar aytiladi? To'g'ri chiziq chizamiz. Mana bular ichki bir tomonli burchaklar. Biri alfa bo'lsa, biri beta. Ikkalasining yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Xo'p, bizdan ayirmasi berilibdi. Endi kattasi beta bo'lgani uchun beta minus alfani 80 ga teng debdi. Shu sistemadan topsak, demak kichigini toping deyapti, alfani toping deyapti. Ko'rdingmi? Xo'p, alfani topishimiz kerak. Buni ayirib yuboramiz. Betalar ayrilib ketsa, 2 ta alfa teng 100, alfa teng 50 gradus bo'lar ekan. 50 kattasi 130 gradus bo'ladi. 5-chi misol. Xo'p, mana shu yerdan x toping deyapti. Qaysilar parallel? D1 bilan D2 parallel va D3 bilan D4 ham parallel. Parallelligidan chiziqni davom ettirsam ozgina. Xo'p, mana bu 2x minus 30 bo'lsa, bu ham 2x minus 30. Natijada bu 2x minus 30 bilan x plus 10 ichki almashinuvchi burchaklar bo'lib qoldi. Ichki almashinuvchi burchaklar bir-biriga teng bo'lishi kerak. X plus 10 da tenglayman 2x minus 30 ga. X teng 40 gradus chiqadi bu yerdan. O'zi x so'ralgan, B javob to'g'ri bo'ladi. Keyingisi. Xo'p. Keyingi misolga o'tamiz. Alfa va beta parallel bo'lsa, x ta qiymati so'ralyapti bizdan. Xo'p. 60 bo'lsa, mana bu ham 60. 60 chunki ichki almashinuvchi. Endi shu 60, x va 40 jami bu yoyiq burchak tashkil qilyapti. 180 gradusga tenglab qo'yamiz. 60, x va 40 180 gradusga teng.
x teng 80 gradus chiqadi bu yerdan. C javob to'g'ri bo'ladi. 7-misolga yetdik. 7-misolda ikkita parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan mos burchaklar yig'indisi 140 deb aytilyapti. Bu burchaklarni toping. Xo'p. Mana bunday ikkita mos burchak deganda mos burchaklar. Xo'p, mana bu ikkita burchakda aytyapti, aytaylik. Mana bu burchak bilan bu burchakda aytyapti. Ikkalasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Alfa alfa ikkalasini demak 140 ga yig'indisi teng deyilsa 70 dan bo'ladi har biri. Bu burchaklarni toping deyotgan bo'lsa 70 70 ekan. Xo'p. 8-misol. Beta minus alfa 40 bo'lsa, o'sha alfani qiymatini toping. Ikkalasi bular demak bir tomonli burchaklar bo'lgani uchun yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Alfa plus beta 180 gradus. Demak, ayirmasi 40 ekan. Alfa, beta minus alfa 40 gradus. Xo'p, alfani toping deyapti, ayirib yuboramiz. Betalar ayrilib ketadi. Ikkita alfa teng 140, alfa teng 70 gradus chiqib qoladi. 9-misol. Ikki parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan ichki almashinuvchi burchaklar yig'indisi 68 ga teng. Ichki almashinuvchi burchaklar yig'indisi. Ichki almashinuvchi burchaklar ham teng bo'ladi. Teng bo'ladi. Masalan, mana bu alfa bo'lsa, mana bu alfa. Ichki almashinuvchi. Shu ikkalasini qo'shsak 68 deyilyapti. Ikkita alfa teng 68 va 34 gradusga teng bo'lib qolar ekan har biri. 34 gradus degan javob to'g'ri bo'ladi. Keyingi misolga o'tamiz. 10-misol. Bizdan nima so'ralyapti? Alfa plus betani qiymati so'ralyapti. Xo'p, eng oddiy yo'li bu to'rt burchak bo'lib qolgan. O'sha to'rt burchakda ichki burchaklar yig'indisidan foydalanib ketish kerak. N burchakda ichki burchaklar yig'indisi bitta formula yozib o'taman. N-2 ko'paygan 180 degan formuladan aniqlanadi. Masalan, 4 burchak bo'lsa 4 qo'yib yuborsak, 4-2 ko'paygan 180. Natijada 360 chiqdi. Xo'p, endi 360 ga teng bo'lishi kerak ekan. Hozir hammasini yig'indisi, ya'ni alfa, beta, 50 va 70 graduslarni qo'shsak, 360 bo'lishi kerak ekan. Bu yerdan alfa plus beta, demak bu 120 ni 360 dan ayirsak 240 gradusligi kelib qoladi. D variant to'g'ri. Keyingi misolga o'tamiz. 11-misol. X da qiymati so'ralyapti bizdan. Demak, D1 bilan D2 parallel bo'ladi. Mana bunday davom ettiramiz. Buni ham bunday davom ettiramiz. To'g'ri davom etmadi. Xo'p. Endi natijada nima bo'ldi? Natijada, xo'p, mana bu ikkalasi ichki almashinuvchi burchak bo'lib qoldi. Ichki almashinuvchi burchaklar o'zaro teng bo'lishi kerak. Ya'ni x plus 60 ni 3x minus 40 ga tenglashimiz kerak. Bu yerdan 2x teng 100, x teng 50 gradus bo'lar ekan. C variant to'g'ri bo'ladi. 12-misol. X burchak toping deyilyapti. X burchakni toping deyilgan. Xo'p, demak mana bunday davom ettirsak buni. Mana shunday davom ettirsak, demak mana bu yer x ligidan mana bu yer ham x bo'ladi. Xo'p, shunda bu 70 ni qo'shnisi bo'ladi. 70 ni qo'shnisi 110 gradus bo'ladi. 180 dan ayirsak, endi mana bu uchalasining yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Ya'ni x plus 110 plus 50 teng 180. Bu 160 bo'lsa, x teng 20 gradus bo'lib qolar ekan. 13-misol. Ikki parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan ichki bir tomonli burchaklardan biri mana shunga, ikkinchisi shunga. Xo'p, ichki bir tomonli burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. 2x plus 10 bilan 3x plus 20 ni 180 ga tenglashimiz kerak. 5x teng 150, x teng 30 chiqadi. Xo'p, bu burchaklardan kichigini toping deyapti. 30 da kichkinasiga borib qo'yamiz mana bu yerga.
32 ga ko'paysak 60, 60 ga 10 qo'shsak 70. Demak, ichki bir tomonli burchaklar deyilsa, yig'indisi 180 gradus bo'lar ekan. U ya'ni mana bu burchaklar aytilyapti shu yerda hozir. Alfa bilan beta aytilyapti. 14-misol. 2 alfa plus betani qiymati so'ralyapti. 2 alfa plus beta. Buni alfa betani topib olishimiz kerak. Parallel to'g'ri chiziqlar. Xo'p, mana bu yerda bilamiz nechiligini. Bu yerda bilamiz chunki uchburchakli ichki burchaklar yig'indisidan. Mana shu yer demak 35 85 bo'lsa 181 95 gradus ekan. 95. Shunda alfa plus beta plus 95 teng 180. Yoyiq burchak bo'lgani uchun alfa plus beta bu yerdan 85 gradus bo'lib qoladi. Xo'p, endi bizga yana bitta alfa ham kerak. Qanday topamiz endi buni? Xo'p, 50ligidan yana qayer 50? Beta 50 ekan mana. Alfa 35 ekan, osongina topsak ham bo'lar ekan. 50 35 demak, bu o'zi kerak emas ekan. Alfani 2 ga ko'paytiramiz, 2 ta 35. 35 plus beta 50 ekan. 70 120 gradus bo'lar ekan. 15-misol. Berilganlarga ko'ra x ni qiymati so'ralyapti bizdan. Xo'p, demak parallel degan shart berilmagan, lekin parallelligini aniqlab olsak bo'ladi. Mana bu burchakka bunisini qo'shsak 180 ni beryapti ikkalasi. Ikkalasi 180 mi? Haqiqatan demak bular parallel to'g'ri chiziqlar, ya'ni mana bu qanaydir A to'g'ri chiziq, bu B to'g'ri chiziq bo'lsa, A bilan B parallel bo'lib qolyapti. Demak, x bilan x plus 40 ni ham yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. X ga x plus 40. 180 2x teng 140, x teng 70 gradus bo'ladi. A variant to'g'ri. Xo'p, 16-misol. X ni qiymati so'ralyapti bizdan. Demak, bu yerda alfa bilan beta parallel deb aytilibdi. Bular perpendikulyar deb aytilibdi. X ni qiymati so'ralyapti. 120 ligidan mana buni 60 ligini topamiz. Bu yer 90 ligidan bu yog'i ham 90 bo'lishi kerak. 60 dan 90 bo'lish uchun 60 ga 30 qo'shish kerak. Alfa 30 ekan. Mana shunday ishlab ketsak ham bo'ladi. 17-misol. Ikkita parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan burchaklardan eng kattasi va eng kichigining ayirmasi 20 gradus. Bu burchaklarning eng kichigini toping. Xo'p, mana bunday ikkita parallel to'g'ri chiziqda 3-to'g'ri chiziq kesib o'tdi. Burchaklardan eng kichkinasi mana bu deylik, eng kattasi bu. Shu ikkalasini ayirmasi y minus x bizga beribdi 20 gradus, yig'indisi o'z-o'zidan bular 180 gradus bo'lishi kerak. Xo'p, kichigini so'rayotgan bo'lsa, bizdan x so'ralyapti. Ayirib yuboramiz pastdan tepani. 2 ta x bo'lib qoladi, teng 160. X teng 80 gradus bo'lar ekan. Kichkinasi 80 gradus ekan. 18-misol. 18-misolda D1 bilan D2 parallel bo'lsa, alfani toping. 112 ni qo'shnisi. Xo'p, 112 ni qo'shnisi necha bo'ladi? 68 bo'ladi. 180 bo'lishi uchun 68 kerak. Endi o'z-o'zidan mana bu ham 68 bo'lishi kerak. Bular demak 34 dan bo'lib qolsa 68 bo'ladi. C variantda berilgan. Keyingisi ikkita parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishda ichki bir tomonli burchaklar nisbati mana shu. Ichki bir tomonli burchaklar nisbati deydi. Ichki bir tomonli burchaklar mana bu burchaklar bizga aytilyapti. Bittasi x bo'lsa, bittasi shuni 7 dan 2 qismi ekanda. 7 dan 2 x ekan. Ikkovini qo'shsak, x ga 7 dan 2 x ni qo'shsak, bu 180 bo'lishi kerak ichki bir tomonli burchaklar. Xo'p, 9x teng 7 ko'paygan 180, 9 ga bo'lsak x teng 140. Bittasi 140 ekan kattasi. O'zi bizdan kattasini so'ragani uchun 140 degan javobni olamiz. 20-misol.
alfa taqsim 3 bilan beta taqsim 9 so'ralyapti bizdan. Xo'p, parallel. Demak, ikkalasini yig'indisi alfaga betani qo'shsak 180 bo'lishi kerak. Xo'p, beta 3 alfaga teng deyapti. Betani o'rniga 3 alfa qo'ysak, alfa plus 3 ta alfa teng 180. 4 ta alfa teng 180. Alfa teng 45 gradus bo'ladi. 45. Beta esa 135 bo'lar ekan. Endi 45 qo'ysak, bu yerda 135 bo'ladi, juda ko'p esa. Xo'p, alfani o'rniga 45 qo'yamiz, 15 bo'ladi 3 ga bo'lsak. Bunga 135 qo'ysak, 135 ni 9 ga bo'lsak, bu ham 15 bo'ladi. Demak, yig'indisi 30 gradus bo'lar ekan mana shu. Ikkinchi testda, hop, birinchi savolim. Shu yerda bitta narsani o'rgatib ketaman, har doim ish beradi. Hozir buni davom ettirib buni chizsak ham bo'ladi. Yana bitta narsani bilsak bo'ladi. Agar A bilan alfa bilan beta parallel bo'lsa, xuddi mana shunday shakl bo'lsa, xo'p, bu ikkalasining yig'indisi mana bunga teng bo'lishi kerak. 2x plus 15 x plus 10 ni qo'shsak, natijada 70 ga teng bo'lishi kerak. Shundan 3x teng, bu 25 bo'ladi. 25 ni 70 dan ayirsak 45 bo'ladi. 45 ni bo'lib qo'ysak, x 15 gradus bo'lar ekan. Xo'p, mana shunday topib qo'ysak ham bo'ladi. Keyingisi ikkinchi misol. Mana shu turdagi misollarda nima qilish kerak? Eng oson yo'li, mana bu yerdan bitta perpendikulyar tortish kerak. Perpendikulyar tortish kerak va bu 90 gradus. Natijada 5 burchak hosil bo'ldi. Ko'p burchakni ichki burchaklar yig'indisi n-2 ko'paygan 180 degan formulaga qo'yishimiz kerak. 5 burchakni aniqlab olamiz. 5 ayrilgan 2 ko'paygan 180, bu 540 bo'ladi. Natijada mana bu hammasini yig'indisi 540 bo'lishi kerak. Ya'ni x plus 40, x plus 10, x plus 16 va 2 ta 90. Mana shu 5 ta burchakni yig'indisi 540 bo'lishi kerak. Mana shu formula eng oson. 540. 540 demak, necha bo'ladi? 180, 180 yana 40 ni qo'shsak 220, 230 bo'ladi. 10 ni qo'shsak 230 ga yana 16 ni qo'shsak 246 bo'ladi. 3x teng 540 dan ayirib tashlaymiz 246 ni. 3x teng, demak bu necha bo'ladi? 240 ni ayirganimizda 300 bo'ladi. 294 bo'ladi. 294 3 ga bo'lib qo'yadigan bo'lsak 98 bo'ladi. Demak, x 98 gradus ekan. Keyingi misolga o'tamiz. Uchinchi misol. Demak, agar alfa va beta parallel bo'lsa, alfa to'g'ri chiziqda ko'rsatilgan tartibda ABC nuqtalar B to'g'risidan D nuqta olingan. ABD 75 xo'p. Mana bu yerga chizib ko'ramiz. Parallel to'g'ri chiziq. Demak, ABC nuqtalar olindi. ABC nuqtalar olamiz tepadan. ABC oldik. Xo'p. A dan olibmiz-da, endi B dan. B dan biz D nuqta olayotganmiz. D nuqta olibmiz mana. Endi aytilyapti. Xo'p, nima deyilgan? ABD 75. ABD. Mana shu yerda 75 dedi. Xo'p, keyin ACD 40. AC shunday davom etib ACD mana shu yer 40 ekan. Xo'p, keyin BDC ni toping. BDC. Mana bu yerda x so'ralyapti. Xo'p, uch burchakda bitta xossa bor. Uch burchakda ikkita ichki burchagini yig'indisi uchinchi tashqi burchakka teng bo'lishi kerak. X ga 40 ni qo'shsak 75 chiqishi kerak. X teng 35 gradus bo'lar ekan. Bu A varianti bizga berilgan. BDC. Mana shu yer so'ralgan. Xo'p, keyingi misol, 4-misolga o'tdik endi. 4-misolda nima deyilyapti?
x so'ralyapti. Besiktirisi ham deb aytilgan. Bu yer x plus 16 bo'lsa, bu yer ham x plus 6. Natijada mana bu x bilan ana shu 2x plus 6 bu ichki bir tomonli burchaklar va ularning yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Ya'ni x ga qo'shamiz, bu 2x plus 12 ni 180 gradus bo'lishi kerak. 3x teng 180 dan 12 ni ayirsak 168. 168 3 ga bo'ladigan bo'lsak 56 mi? 56. X 56 gradus ekan, B variantda bizga berilgan. Xo'p. Keyingi misol 5-misol. Mana shu parallel bo'lsa, bizdan hozir x ning qiymati so'ralyapti. Chiziqlarni ozgina davom ettirishimiz kerak. Mana shunday davom ettirdik bitta chiziqda. Xo'p, bunisini ham mana shunday davom ettirdik. Natijada bunday davom ettirib qo'ysak. Natijada nimalar bo'ldi? 110 ligidan, demak, mana bu 110 ni qo'shnisi. 110 ni qo'shnisi 70 bo'ladi. Qo'shni burchaklar 180 bo'lishi kerak. Xo'p, bu yer 120 ligidan, mana bu yer ham 120. Bu 60 keyin. Natijada mana bu uch burchakni ichki burchaklar yig'indisi 180 dan foydalansak, x plus 60 plus 70 180 gradus, bu 130 bo'ladi. 130 dan ayirsak 50 gradus bo'lgan x'imiz A variantda berilgan. 6-misol. Bu yerdan ham x so'ralyapti bizga. Besiktrisalar ham deyilgan. Xo'p, mana bu yerda alfa deb belgilab olaman. Bu yer ham alfa bo'ladi. Bu yerda beta desam, bu yer ham beta bo'ladi. Keyin xo'p, x so'ralyapti bizdan. Parallel ham deyilgan. BC esa mos ravishda shu-shular besiktirisasi va besiktirisi aytilgan. Bunday qilamiz. Mana bu chiziqni davom ettirib boramiz. Davom ettirib yubordik deylik. Keyin bu alfa, mana bu 40 ni qo'shnisi 140. Xo'p, bu yer esa beta bilan bir xil qolyaptimi hozir? Mana bu beta bilan almasha oladi, beta bu yer. Almashinuvchi burchak. Natijada alfa plus beta plus 140 180 ga tengligidan foydalansak, alfa plus betani 40 gradusligini bilib olamiz. Alfa plus beta 40 ekan. Xo'p, endi bu yer. Bu yerni topishimiz uchun demak mana bunday formula ishlatsak ham bo'ladi, boya aytganimizdek. Xo'p, ikkita beta bilan ikkita alfani yig'indisi mana shu x bilan bir xil bo'lishi kerak. Xo'p, yozamiz. Demak, ikkita alfa plus ikkita beta x ga teng. 2 chiqarib olib alfa plus betani o'rniga demak biz 40 qo'ysak, x'imiz 80 gradus ekan. Bu A variantda berilgan. Keyingisi y minus x so'ralyapti. D1 D2 parallel. Xo'p, 50, mana bu yer ham 50. Demak, shundan kelib chiqadiki, bu yer ham y. X'imiz ham demak 50 bo'ladi. X 50 ekan, mana bu 50 bilan bir xil bo'ladi. Xo'p, keyin y bo'lsa, mana bu yer ham y. Ichki burchakda ichki burchaklar yig'indisi y plus 50 plus 70 180 dan foydalansak, 180 dan 120 ayirib tashlasak, y da 60 lik bo'lib qolar ekan. Bizdan y minus x so'ralayotgan bo'lsa, 60 minus 50 so'ralyapti. Javobi 10 gradus bo'ladi. A varianti to'g'ri bo'ladi. Xo'p, mana bu savolda nima deyilyapti bizga? 8-misolda alfani qiymatini topishimiz kerak. Alfani qiymatini topishimiz kerak. Alfa qayerda? Bu yerda alfa berilgan. Xo'p, mana bu uch burchakda ichki burchaklar yig'indisidan bitta foydalanib ko'raman. Demak, nimalar bor bu yerda? Y, ikkita x va 70 bor. Mana shuni 180 ga tengligidan bitta foydalandim. Bu yerdan y plus 2x ni 110 gradusligini topib qo'ydim. Birinchi. Endi mana bu uch burchakdan bitta foydalansam. Xo'p, bu yerda nimadan foydalanaman? Demak,
Ikkinchisi, ikkita y bor va bitta x bor. Keyin alfa bor. Ana shu ham 180 gradus bo'lishi kerak. Xo'p, yana bitta narsa foydalansam bo'ladi. Mana bu 3x bilan 3y bir tomonli burchaklar, ularning yig'indisi, demak 180 bo'lishi kerak. 3x ga 3y ni qo'shsak 180 gradus bo'lishi kerak. 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, x plus y gradusimiz 60 bo'lib qolar ekan. 60. Xo'p, shuni mana bu bilan sistema qilaman-da endi. Mana shu bilan sistema qilib x y topaman. Demak, y plus 2x teng 110. Y plus x teng 60. Ayirib yuborsak, x teng 50 chiqar ekan. X 50 bo'lsa, y 10 ekan. Bu yerga olib qo'yib qo'yamiz endi. Y ga 10 qo'ysak 20 bo'ladi. X ga 50 qo'ysak 50 plus alfa teng 180 bo'lsa, mana bu 70 bo'ladi. 70 ni 180 dan ayirsak, alfamiz 110 gradus ekan. Bu C variantida ko'rsatilgan. Davom etamiz. 9-misolda nima deyildi? Qaysi to'g'ri chiziqlar mana shu yerda parallellarni ko'rsatish kerak. Xo'p. Bu 50. 50 bilan 70 bir xil emas. Demak, F bilan D parallel emas. Bu 120. 120 ni qo'shnisi 60. 60 bilan 60 bir xil. Ha, mana shu parallel. F bilan E parallel. Mana B javobda o'zi ko'rsatilgan ekan tayyor. Keyingisi. Xo'p, mana shu yerdan biz nimani topish kerak? Alfa burchak topishimiz kerak. Chiziqlar juda ko'p. Ozgina davom ettirmasak bo'lmaydi. Birda ikki parallel. Buni mana shunday davom ettirdik. Xo'p, buni ham davom ettirishimiz kerak. Mana shunday davom ettirdik buni ham. Alfa so'ralyaptimi? Xo'p. Buni bunday davom ettirsak, bu yoqqa. Natijada 108 ni qo'shnisi 72. Mana bu 63, 63 ga 72 ni qo'shsak 135. Bu yer 45 lik kelib chiqadi keyin. 45 ekan bu yer. Xo'p, 45 bo'lsa, hozir 45 bilan qaysi almashinuvchi mana bumi? Bu yer ham 45. 104 ni qo'shnisi 76. 180 bo'lishi uchun endi demak alfa plus 45 plus 76 ni qo'shsak 180 gradus bo'lishi kerak. Xo'p, bu demak necha bo'ladi? Mana bu oxiri 1, oxiri 9 bilan tugaydigan son 59 va 69 ishlash kerak. 180 dan ayiramiz, demak 121 gradusda. Alfa teng 59 gradus bo'lar ekan. 59 B variantida bizga ko'rsatilgan. Xo'p, keyingi misol. Shu yerdan alfa so'ralyapti. Buni yozib turamiz. Masalan, mana bu alfani qo'shnisi, buni 180 minus alfa deb yozib tursak, betta ham bor, lekin betta minus alfa so'ralyapti. Topamiz oson. Xo'p, endi yana boyagidek usul ishlatamiz. Mana bu yerdan bitta perpendikulyar tushiramiz. Perpendikulyar tushirganimizdan keyin bu necha burchak bo'lib qoldi? Burchaklar 1, 2, 3, 4, 5, 6 burchak bo'lib qoldi. Formula qo'yamiz. n-2 ko'paygan 180 degan formulaga qo'yamiz. 6 ni qo'ysak, 6 dan 2 ni ayiramiz. 4 ko'paygan 180 bu 720 gradus. 720 gradus demak hammasini qo'shsak 720 bo'lishi kerak. Ya'ni 140 birinchi burchak, ikkinchisi 180 minus alfa, uchinchisi beta, to'rtinchisi 95, beshinchi va oltinchilari to'g'ri burchak bo'lgani uchun 90. Mana bular 90 dan. Hammasi demak biz 720 ga tenglashimiz kerak. 720 ga.
Shu yerdan beta minus alfani o'zi qolar ekan o'zi. Endi qolganini bir hisoblab chiqishimiz kerak-da. 90 bundan 180 ayirib bersak 540 bo'lib qoladi. Yana bitta 180 ayirib bersak 540 dan 360 bo'lib qoladi. 360 dan 140 ayirib bersak 220 bo'ladi. 220 dan 95 ayirib tashlasak necha bo'ladi? 100 ayirganimizda 120 bo'laydi. 125 bo'lagan. 125. Bo'ldi, mana topib keldik. Osongina 125 gradusdan kelib chiqdi bizga. Xo'p, 12-misol. Ikkita parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesib o'tganda hosil bo'lgan ichki bir tomonli burchaklardan biri ikkinchisidan 4 marta katta. Ichki bir tomonli burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Mana bu x bo'lsa, bunisi 4x demoqchi bo'lar. X ga 4x ni qo'shsak 180 gradus bo'lishi kerak. 5x teng 180 gradus, x teng 36 gradus. Kattasi so'ralyapti ekan, 36 ni 4 ga ko'paytirib qo'yamiz. 144. Javob. Keyingisi 13. Demak, rasmdan ma'lumki, A va B to'g'ri chiziqlar parallel emas. B to'g'ri chiziqni B nuqta atrofida qanday eng kichik burchakka bursak, A va B to'g'ri chiziqlar parallel bo'ladi. Parallel bo'ladi deb bir chizib ko'raylik. Qanday bo'lsa parallel bo'lar edi. Mana bunday ketganda parallel bo'lar edi. Demak, mana bu 42 60 bilan bir qilib qolish uchun 18 gradusga burib qo'yish kerak ekan. 18 gradusga burish kerak ekan. Bu C varianti. Xo'p, 14-misol. Alfa so'ralyapti bizdan. Xo'p, bu yerda x deymiz, bu yerda ham x deymiz. Basic resalikdan bu y bo'lsa, bu ham y. Hozir 2x ga 2y ni qo'shsak 180 chiqish kerak. Ichki bir tomonli burchak qoidasidan. X plus y da 90 li kelib chiqgan. Endi mana bu uch burchakda ichki burchaklar yig'indisi 180 foydalansak, x plus y plus alfa teng 180 desak, x plus y o'rniga 90 qo'yib bersak, yana 90 gradus bo'lib qolar ekan. Alfa bu D variantida berilgan. 15-misol. Xo'p, mana bu yerda x deb belgilab tursak, bu yerda ham x, bu yerda ham x deb belgilab tursak, natijada nima bo'ladi? Xo'p, mana bu y bilan shu 3x yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Y bilan 3x yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Endi buni x bilan olsa, yo'q. X bekor belgilabmiz. X deb bo'pti, buni alfa deb turamiz endi. A deb turamiz. A ni topish kerak. Y qayerga? Yo'q, shu belgilashda xato belgilash oldikda. X o'zi bizga berilgan edi, shuning uchun u yerda bir alfa deb belgilab tursak, alfa, xo'p, mana bu 90 gradus chiqqanini buni belgilab qo'yamiz. Demak, y ga 3 alfani qo'shsak 180 gradus. X bilanchi, x bilan endi bu yer bilan mana bu ikkalasi. X ga 2 alfani qo'shsam, bu ham 180 chiqish kerak. Keyin 140 bilan alfani o'zi. 140 bilan alfani o'zini qo'shsam, bu ham 180 bo'lishi kerak. Xo'p, bundan kelib chiqadiki, alfa 40 gradus ekan. Alfani o'rniga 40 qo'ysak, bu yer 120 bo'ladi. 120 ni ayirsak, y'imiz 60 gradus ekan. Alfani o'rniga 40 qo'ysak, bu yer 80 bo'ladi. X'imiz 80 gradus ekan. Demak, x plus y 40 ga 60 ga 80 140. A variant to'g'ri bo'ladi. 16-misol. Ikkita parallel to'g'ri chiziqni 3-to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan ichki bir tomonli burchaklardan birining yarmiga ikkinchisining 3dan 1 qismi qo'shilsa 70 bo'ladi. Ichki bir tomonli degan bittasi alfa bo'lsa, bittasi beta. Ichki bir tomonli doim 180 bo'ladi yig'indisi. Birning yarmiga, alfaning yarmiga ikkinchisining 3dan 1 3 ga bo'lsak, mana shu 70 chiqadi. Shuni ishlab qo'ysak bo'ldi. Xo'p.
nima bo'ladi bu endi? Umumiy makraj berib tashlab yuborsak, 3 ta alfa plus 2 ta beta teng 70 ta. Mana bu 6 ga ko'paytirib yuboramiz endi 420. Endi buni 2 ga ko'paytirib yuborsak tepani 2 ta alfa plus 2 ta beta 360. Ayirib yuborsak, alfamiz teng bo'lar 60 ga. Beta endi 120 ga teng bo'ladi uni qo'shnisi. Bu burchaklardan kattasi necha gradus bo'lsa, 120 gradus bo'lar ekan. Xo'p, keyingi misol. Bu yerda nima deyilyapti? Bu yerda yana bitta boyagi qoidani ishlatib ko'ramiz. Ya'ni mana bu burchaklar bilan mana shu bir tomonga qaragan 3 burchaklar bilan keyin mana bularning yig'indisi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Xo'p, bularni aytaylik, mana bunday ko'k rang bilan belgilab qo'yamiz. Mana shular yig'indisi teng bo'lishi kerak. Ya'ni ko'k rangdagilar x plus x bilan, xo'p, qizil rangdagilar 48 50 52. 48 50 va 52 lar yig'indisi. 2 ta x teng bu 150, x teng 75 gradus bo'ladi. Bu A variantda ko'rsatilgan. Keyingi misol. Alfa va beta parallel to'g'ri chiziqlar, besikda esa berilgan x ta qiymati so'ralyapti. Xo'p, bu ham x plus 10. Natijada bu ikkalasi ichga almashinuvchi burchaklar. Chiziqlarni davom ettirsak, ichga almashinuvchi burchaklar teng bo'lishi kerak. 3x minus 10 bilan teng bo'lishi kerak 2 ta x plus 20. X teng 30 gradus chiqib qoladi bu yerdan. O'zi x so'ralganmi? X 30 gradus ekan. 19-misol. Berilganlarga ko'ra x toping deyapti. Xo'p, bu ikkalasi bu ikkalasi demak yig'indisi 180 bo'ladi, chunki mana bu ham hozir 3x plus 40 bo'ladi. Agar bu ikkitasi parallel bo'lsa, parallelligini qayerdan isbotlaymiz? Mana buni alfa desak, bu ham alfa, buni beta desak, bu ham beta. Ikkita alfaga ikkita betani qo'shsak 180 chiqadimi? Bu yer 90 ligidan alfa plus beta ham 90 chiqadi. Alfa plus beta 90 gradus ekan. Natijada keyin 2 alfa 2 betamiz 180 gradus chiqolyapti. Bir tomonli burchaklar 180. Demak, mana bu chiziq bilan hozir mana bu chizig'imiz parallel ekan. Xo'p, bundan foydalanib qo'yamiz. Mana bu ikkalasining yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Ya'ni x ga 3x plus 40 ni qo'shsak 180 bo'lishi kerak. 4 ta x teng 140, x teng 35 gradus bo'ladi. A variantda bizga berilgan. Xo'p, keyingi savol, oxirgi savol ekan. 20-savol. Demak, BFS 50 bo'lsa, EDS ni toping. Bu yer alfa bo'lsa, bu yer ham alfa. Bu beta bo'lsa, bu ham beta. Men bu chiziqni davom ettirib yuborsam bu yoqqa. 50 ta qo'shnisi qancha bo'ladi? 50 ta qo'shnisi 130 bo'ladi, 180 bo'lish uchun. Keyin mana bu alfaligidan bu yer alfa bo'ladi, almashinuvchi bo'ladi. Endi mana bu to'rt burchak bo'lib qoldi. Shu to'rt burchakning ichki burchaklar yig'indisi alfa plus beta plus 130 plus x miz 360 gradus bo'lishi kerak. Alfa plus betani mana bu yerni topib olsak ham bo'ladi. Alfa plus beta keyin 50 180 ligidan alfa plus beta 130 ligi paydo bo'ladi. Alfa plus beta 130. Xo'p, buni o'rniga ham 130 gradus qo'yib yuborsak, 260 plus x teng 360, x teng 100 gradus bo'lar ekan. Bu A variantda berilgan. Xo'p, shu bilan ikkinchi mavzuni tahlili ham tamom. Uchinchi mavzumiz tahlili ham tez orada chiqadi. Bizni kuzatib boring.